Taqqoslash operatorlariga keldik. Demak, taqqoslash operatorlari ikki qiymatni boolean uslubida qiyoslash uchun ishlatiladi. Booleanni biz ko'rganidek, ya'ni bunda bizda ikkita qiymat chiqadi, yoki true yoki bo'lmasam false. Taqqoslash operatorlariga, demak, mana pastda ko'rsatib o'tganman bir nechta demak, belgilarni, ularning ko'plarini biz matematikada o'tganmiz, ya'ni katta belgisi yoki bo'lmasa kichkina, katta va teng, kichkina va teng kengilarni ko'rmaganmiz, matematikada to'g'rirog'i yo'q desa ham bo'ladi. Bu tenglik ishorasi biz matematikada bitta teng ishorasini qo'yardik, lekin demak PHP'de ikkitali tenglik ishorasi qo'yiladi. Keyingisi identik, buni ham ko'rib o'tamiz. Yoniga undov qo'yiladigan bo'lsa teng emas degan ma'no chiqadi. Ikkitali barobar bilan qo'yiladigan bo'lsa identik emas degan, demak, operator bo'ladi. Endi misolda ko'radigan bo'lsak, 3 ta men o'zgartirish kiritaman. Demak, birinchisiga 100 deymiz. İkincisiga, demak, y o'zgartirish kiritib, bunga 200 deymiz va oxirgisi z bo'ladi. Biz bunga demek string de 100 beramiz. Ya'ni identik bilan tenglik ishorasini bir-biridan farqlashimiz uchun ham demak 3-chi o'zgaruvchi kiritib o'tdim. Endi bizga mana aytib o'tdik, boolean qiymatida chiqadi deb. Shuning uchun ham demak biz vardamdan foydalanamiz. Natijani chiqarishimiz uchun vardam demak birinchi x qo'yib y katta deymiz. Ya'ni bizda de x imiz 100, y imiz 200. Bu amalda demak true chiqadi. Saqlaymiz. Terminalga kirib php test.php deymiz. Shunda mana ko'rib turibmiz, bu yerdan true qiymat chiqyapti. Agar biz buni o'zgartiradigan bo'lsak, ya'ni x katta y dan deb yozadigan bo'lsak, unda false chiqadi. Test PHP. Demak, mana false natija chiqdi. Endi katta va teng yoki bo'lmasa kichkina va teng qatta ishlatamiz. Misol uchun deylik, matematikada ham buni bilamiz, ya'ni ikkita nima desa bo'ladi. Misol uchun deylik, ikkitasidan bittasini oladi operatordan. Misol uchun agar katta bo'ladigan bo'lsa, booleanda true chiqadi. Teng bo'ladigan bo'lsa ham, demak, booleanda true chiqadi. Yoki, demak, katta bo'lish kerak yoki bo'lmasa teng bo'lish kerak. Agar ikkalasi ham bo'lmasa, unda false chiqadi. Demak, ushbu amalda ko'radigan bo'lsak, saqlaymiz. PHP test.php. Demak, mana true chiqyapti. Agar ikkalasi ham bo'lmasa, ya'ni x katta deydigan bo'lsak, saqlaymiz. PHP test.php. False chiqyapti. Sababi bizda x y ga teng emas, keyin bo'lsa x katta emas. Shuning uchun ham demak bizda boolean'da false chiqyapti. Endi ikkita tenglik ishorasini ko'ramiz. Xo'p, bu tenglikda bizda tiplarni ham birga oladi, ya'ni misol uchun birinchi x imizda integer ketyapti, z imizda string ketyapti, lekin bular o'xshash bo'lganligi uchun, ikkita qiymat ham bir xil bo'lganligi uchun biz agar tenglik ishorasini qo'yadigan bo'lsak, unda true chiqadi. Demak, birinchi shundan boshlaymiz. Ikkita tenglik ishorasini qo'yib y o'rniga z deyman. Saqlaymiz. Pastga tushib php test.php deymiz. Bunda mana ko'rib turibmiz, bu yerdan true chiqyapti. Demak, bu tiplarni ham farqiga bormaydi. Ya'ni agar bir xil bo'ladigan bo'lsa, ikkalasi ham, demak, bunda bizda true chiqadi bu yerdan. Agar bunga yana bitta barobar qo'shsak, ya'ni identik qiladigan bo'lsak, demak, ko'ramiz. php test.php. Demak, false chiqyapti.
Sababi buni tipi boshqacha, buni tipi boshqacha. Birinchisi integer, z-imizni demak bizda string ko'rinishda kelyapti. Shuning uchun ham demak bu endi false chiqyapti. Demak umumiy taqqoslash operatorlarini ko'rib chiqdik.